mana bizdan birinchi so'ralgan mashina Inamarka mototsikl, to'rtta g'ildirakli. Xo'sh, ichini ko'ramiz. Mana avtomat korobka. 00 hali hech qancha yurmagan. Endi hasa bo'lsa 3000 km yurgan. Bu birinchi mashinamiz. Narx qancha endi unaga? Kelishamiz. Narxini kelishamiz deb yozib ko'raymi? Boshlanishi narxi qancha? 7000. Yo'q, 7 million. 7 million rubl. Ha. Aha, bo'ldi aka. Mana aziz obunachilar, yana xuddi shunga o'xshash, faqat rangi boshqacha ikkinchi Inamarka kvadrat sikilimiz. Mana sizlarga hozir ichini ko'rsatishga harakat qilaman. Mana avtomat korobka yurgani, hamma narsa joyida, hamma narsa naq tinig'idan. Benzin, hech qanaqa gaz pas emas. Bunisini ham narxini 7 million rubl deyishyapti. Hamma yo'g'i mana tiniq. Balonlar mana cho'tki yangi. Zapas zapaska bo'ldi aka. Mana zapaska balonlari ham joyida. Nechta kerak bo'lsa kelib olib ketaverasizlar. Mana endi sal pastroqqa tushamiz. Keyingi mototsiklimiz. Yengil mototsikllar, yengil dehqon bor. Mototsikllar, dehqon Daladan bor. o'tib oshsa bo'laveradi. Aha, bunda. Bunisi necha ming yurgan aka? Mana yurmagan. Amortizatorlar ham joyida. Hamma narsasi chotki. Buni narxi qancha? Mana zapaska balon deganlarga zapaska balonlari ham joyida. 300 ming deyapti, kelishaveramiz. 300 ming so'm. Mana bunisi ham. Ochib ko'rsam maylimi aka? Mana bunisi ham xuddi o'shanga o'xshash mototsikl. Bu ham hali yurmagan. Slafan. Yangi turibdi. Endi mana kvadrat siklga o'tamiz. Kvadrat siklimiz. Mana bu ham yangi salafan hali yurmagan. Balonlar ham joyida, benzin. Yurgani mana endi 3000 yurgan. Bu narx qancha aka? 600 ming atrofida kelishamiz. 600 ming so'm rubl atrofida kelishamiz mana. Endi keyingi sa yana ham pastroq tushamiz. Keyingi mashinamiz mana. Skorostli spidometrlari ham bor, velosiped. Zapaska balonlari ham bor. Benzin ham emas, gaz ham emas. Uchadi xullas. Gapga yuradi bu, gapga yuradi. Gapga yuradi. To'g'rimiz. Gidravlika. Hamma narsa joyida, panellari ham o'rnatib qo'yilgan. Spidometrlarni ham ko'rsatib qo'y. Spidometrlar mana. Endi 12 km yuribdi xolos. Hech qancha emas. Mashinani sotuvga qo'yilgan. Hurmatli obunachilar, mana shuncha narsa ko'rsatishga harakat qildik. Boshqa yana nima kerak bo'lsa so'rayverasizlar, ko'rsatamiz.